Assalomu alaykum yurtimizning texnologiya qiziquvchi yoshlari. Endi sizga ajoyib bir yangilik. Transformers Education tomonidan o'tkazilayotgan Men ixtirochiman loyihasiga o'z ixtiroingiz bilan ishtirok eting va 1 million so'm pul mukofotiga ega bo'ling. Ushbu loyihamizda qatnashish juda oson. Siz o'zingizning ixtiroingizni videoga olasiz va qatnashasiz. Endi esa batafsil loyiha haqida tanishtirib o'tsam. Demak, loyihamiz 2 bosqichda bo'lib o'tadi. 1-chi bosqichda siz o'sha 1,5 daqiqa va 5 daqiqa vaqt oralig'ida o'zingizni ixtiroingizni videoga olasiz va u videoda 3ta narsa bo'lishi kerak. Demak, birinchisi, ya'ni siz o'zingizni tanishtirishingiz kerak. Demak, men Robotboyev Robotjon. 14 yoshdaman, Navoiy viloyat, qaysidir tuman yoki qaysidir shahridan degan bir bo'lish kerak. Ikkinchi bo'limida, o'sha videoni ikkinchi qismida, ya'ni ikkinchi qismida o'sha ixtiroingizning nimaga kerakligi va qayerlarda ishlatilishi, maqsad va vazifalari haqida ozgina to'xtalib o'tasiz. Uchinchi qismida esa ishlash prinsipi, ya'ni ixtiroingizning ishlash prinsipi haqida bayon etishingiz kerak bo'ladi. Aziz do'stlar, yana bir bor takrorlayman. Videoning davomiyligi 1,5 daqiqadan 5 daqiqacha, 5 daqiqagacha bo'lishi kerak. Va endi ikkinchi bosqich qachon o'tkaziladi? Ikkinchi bosqich har bitta qo'yilayotgan o'sha bizga yuborilgan har bitta ixtiroingiz bizning Transformers Education YouTube kanalimizda qo'yib boriladi. Va ushbu qo'yib borilgan videolardan qaysi biri 500 o'sha ko'rishlar soni 500tadan ortiq bo'lgan videolar ikkinchi bosqichga o'tadi. Ikkinchi bosqichda esa hakamlar tomonidan eng zo'r loyiha birinchi o'ringa tavsiya etiladi va 1 million so'm pul mukofotiga ega bo'ladi. Shu o'rinda bitta istisnoni aytib o'tishim kerak. Birinchi bosqichdan o'tmagan videolar ikkinchi bosqichda hakamlar tomonidan ko'rib chiqilmaydi. Xuddi shunaqa. Aziz do'stlar, bu bizning birinchi men ixtirochiman loyihasi. Xato va kamchiliklari bo'lsa, bunda siz uchun oldindan uzr so'raymiz va ushbu loyiha birinchi, ya'ni sinov loyihasi bo'lgani uchun kelgusidagi rejalarimiz haqida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Kelgusidagi rejalarimiz ushbu loyiha ushbu loyihamiz xudo xohlasa har oyda bir marotabami yoki bo'lmasa endi o'sha sinov natijasida ko'rgan xulosalarimizdan kelib chiqib bu haqida ham Transformers Education o'sha YouTube kanalida batafsil aytib boramiz yangiliklar haqida. Agar yangilik bo'lib qolsa bo'lib o'tadi va keyingi loyihalarimizda endi xudo xohlasa 1 million so'm pul mukofotlari emas, endi homiylarimiz tomonidan katta-katta sovg'alar qo'yilishi nazarda tutilgan. Aziz do'stlar, ushbu loyiha nima uchun o'tkazilyapti degan endi savolga ozgina to'xtalib o'tsam. Ushbu loyihaning asosiy bitta maqsadi bor. Yurtimizdagi texnologiyaga qiziquvchi yoshlarni ommaga tanitish. Haqiqatan chekka-chekka qishloq deymizmi, tuman deymizmi yoki markaz deymiz, o'sha yerdagi yonib turuvchi, texnologiyani sevuvchi, o'zini ixtirolari bilan chiqmoqchi bo'lgan yoshlarni ommaga tanitish. Asosiy maqsad shu. Qisqa qilib aytganda yurtimizda texnologiyani rivojlantirishga hissa qo'shish. Endi ayrimlarda savol bo'lishi mumkin, loyiha borasida promotor nimaga kerak? Agar siz loyihaga hissa qo'shmoqchi bo'lsangiz, nega promotor qo'ydingiz? Sababi bitta. O'sha chekka-chekka tuman yoki o'sha markazlardan yoshlarni videolarini o'sha qachon ko'rgan chiqishlarimiz natijasida shuni nima qildikki, ya'ni videolarning ko'rishlar soni qancha ko'p bo'lsa, trendda shuncha tez chiqar ekan. Trend o'zi nima degani? Trend degani o'sha video ko'rishlar soni oshib ketgan, trendga chiqqan video har bitta o'sha yurtimizdagi insonlarga yoki bo'lmasa dunyodagi o'sha nimachi YouTube kuzatuvchilariga, obunachilariga ko'rish imkoniyatiga ega bo'lishi uchun kerak bo'lgan narsa trend. Shu uchun biz 500 promotor deb qo'ydik. Nega aynan 500 promotor degan bo'lsalaringiz, ushbu savolga javob berdim degan umiddaman. Yana bir bor qaytarib o'taman. Qisqa qilib aytganda, biz nega promotorlarni qo'shdik? Sababi har bitta o'sha yoshlarimiz tomonidan qilingan ixtirolarni har bitta fuqarolarimiz, har bitta o'sha texnologiyaga qiziquvchi shinavandalar, mutaxassislar ko'rishi uchun. Har bitta chekka-chekka tumandagi o'sha qiziquvchi yoshlar ko'rishi uchun. Haqiqatan shunaqa loyiha borligini bildirish uchun
oddiy tilda aytganda boya birinchi bo'lib aytgan gapim yoshlarimizni ommaga tanitish uchun. Aziz do'stlar, aziz yurtimizning yonib turuvchi texnologiya qiziquvchi yoshlari, ixtirochilari sizlarni men ixtirochiman loyihasiga chorlab qolamiz va Transformers Education jamoasi nomidan omad tilaymiz. Xayr, salomat bo'ling aziz do'stlar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha biz yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz. Salomat bo'ling.